Assalomu alaykum, kanalim qadrli a'zolari. Yangi qo'shilgan kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga juda ham ko'p so'ragandinglar buni. Shu brasletni yasash o'rgataman. Hozir juda ham moda bo'lgan. Ayniqsa kelinlarimiz buni oqini taqishyapti. Mana oq varianti. Buni o'zingizlarning xohishingizga qarab turlarini kam ko'p qilib bezatasizlar oxirida. Mana taqilgan varianti. Shu ko'rinishda bo'ladi. Buning uchun bizga faqatgina zanjir, kaltso va do'rlar kerak bo'ladi. Qanaqa rangda bezatsanglar, shunaqa rang do'r yoki xrushtal ko'zlar kerak bo'ladi. Birinchi zanjirimizni mana shu uzugim barmog'imizga uzuv sifatida kesib olamiz. 4 ta bir xil qilib, keyin qolganlarini kalta-kalta qilib kesib taxlab chiqamiz. Bu kalta zanjirlarni o'zingizlar razmeriga qarab, o'zingizlar xohishingizga qarab katta kichik qilasizlar. Qancha kichkina bo'lsa, uni oralari, katalari ko'p bo'ladi. Kattaroq bo'lsa, kam bo'ladi. Mana kesib, mana shunaqa taxlab olasizlar-da. Keyin buni kaltsoda bir-biriga o'tkazib chiqiladi. Mana shu ko'rinishda hammasini bir-biriga o'tkazib ulab chiqamiz. Ozgina maydaroq ish, vaqtinglarni ozgina ko'proq oladi. Juda ham ehtiyot bo'lib qilishingiz kerak, chunki adashib ketishingiz mumkin zanjirlar ko'pligi hisobiga. Mana shunaqa to'g'rilab olamiz-da, keyin hammasiga mana shu oralarini hammasini kaltsoda ketma-ketlikda ilib chiqamiz. Mana hammasini ilib olganimizdan keyin oxirida tepa qismiga zanjir qo'limizga o'lchab olamiz, ozgina uzunroq qilamiz-da. Qolgan tayyor bo'lganini tepadagi zanjirlarga ilib chiqamiz hammasini. Ilib olganimizdan keyin durlarni yoki xrushtallarni mana shunaqa joylashtirib chiqamiz. Mashlariga ilib chiqiladi. Buni o'zinglarni
Hozir qizim. Mana shunaqa taxlab olganimizdan keyin hammasini pinga joylashtirib ilib chiqamiz. Mana tayyor. Xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Durlarini o'zingizlar, kam-ko'pini o'zingizlarning xohishingizni qarab qilasizlar. Oralariga polniy durla qilsanglar ham bo'ladi, xrustalla qilsanglar bo'ladi. Kam-ko'pligi o'zingizlarning xohishingizga qarab. Mana buni oq durdan qilganmiz. Qo'lingizga taqmaguningizcha qanaqaligi bilinmaydi. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr. Hozir rasmga beraman. Ber.